Do'stlar, hamma mashhurlarni bir joyga jamladim. Qani, ketdik. Bo'ladi, Ip Man kung-fu ustasi. Taniganlar bormi? Ha, bitta jechchan ekan muxlislarga, ha. Rossiyada qanday ozg'in edim, O'zbekistonga kelib semirib ketdim. Oshib. U yoq qo'y, уже osh kamroq yeyish kerak edi. Mana talab va istaklaringlar bilan zo'rg'a qidirib top keldim. Mister Bean. Vo, bu kinolarni ko'rganmiz. Boyka, Yuriy Boyka. Jechchan aka, olg'a. Biz siz bilan. Vo, siz. Jechchan aka, ichkaridamisiz? Ha, men ichkaridaman, ichkaridaman. Tuk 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 tuk. Shohruxxondan salom. Oo, kallani qimillab, kallani. Ana kommentariyada 70 tachami qiz seni sevib qolibdi, do'stim. Nima deysan? Ana shu qizlarga bir og'iz gaping. Uylanganmisan yo bo'ydoqmisan, gapirib qo'y, ha. Men sizlar uchun bo'ydoqman hali ham. Demak, uylangan bo'lsang ham. Albatta. Titanikni cho'ktirgan akamiz. Albatta. Nimani kasofatiga cho'kkanini hamma biladi. Hamma biladi. Ro'za sababchi. Sizni bu yeb ichar mendan. O'zi o'tirishdan bilinib turibdi o'zi. O'tirishdan bilinib turibdi. Hammaga salom. Xudo xohlasa, uyga birpas yetib olamiz bitta afsun bilan. Albatta. Albatta. Hammaga salom. Bu akamizni ko'pchilik tanimaydi. Sababi mana aka bilan bu akani ko'p kinoda yonma-yon ko'rgansizlar. Sen kimsan? Qaytmas. Qaytmas. Endi qayt. Do'stlar, bu hammasi emas. Xudo xohlasa, qolganlarini ham ko'rsataman.